Assalomu alaykum Said Bugus kanalining hurmatli obunachilari. Akalar, bugun biz Namangan viloyati Chust tumanidagi Chorva bozoridamiz. Shu yerdagi yosh ko'chat buqachalar narxlari bilan bir qator tanishtirib o'tamiz akalar. Videomizni qo'llab-quvvatlash uchun bir donadan like tugmasini bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Xo'p, bugungi sanalarimiz 7 dekabr hafta kuniga yakshanba 2025-yil akalar. Dam olish kuningiz hammangizga maroqli o'tsin deymiz. Bo'lmasa biz yosh ko'chat buqacha narxlari bilan tanishtirishni boshladik akalar. Ustaga hormang. Bular narx nechidan ekan? 11 milliondan kami bor aka. Qanchadan? 11 milliondan. 11 milliondan kami bor mana shu joylarda o'qitiriblar. Zo'r. Bo'y necha aka bularni? Bo'ylari 90 95 shunaqa. 90, 90 plus. 90 plus. Hammasini bitta joyga necha qilib berasiz? 7 bosh ekan, ha? Ha. 10 milliondan beramiz aka. 70 million. Hammasini bitta joyga olganlarga 70 million qilib berishadi, hurmatli obunachilar. Mana 7 bosh buqachamiz. O, kallalar. Zo'r. Oyoq qo'llari baquvvat. Aka, manzil qayerda? Manzil To'raqo'rg'on saroyida. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan kelgan akamiz. Xo'p, yeb ichish, sog'lik salomatligiga garantiyami? Bir hafta garantiya. Bir hafta garantiya. Dastlabki xizmatlar nima bo'ladi? Bor. Qayergacha? Uyi bo'lsa bo'ldi. Uyi bo'lsa bo'ldi, Libojaga dastlabki qilib berishadi, hurmatli obunachilar. Olgan pullaringga dastlabki qilib berishadi. Dastlabki bесплатный. Saidbek yuzdan chiqdi deysizlaring, bo'ldi. Bo'ldi. Telefon raqam qoldiramizmi? Ayting. 90 641 71 Sekinroq. 90 641 71 41. 71 41. Akamizga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kimga shunaqangi yosh ko'chat buqachalar kerak bo'lsa. Zo'r. Barakasini bersin. Keyingisi. Ustaga hormang. Bular narxi nechidan ekan? Bor 11,5 dan kami bor. Bular 11,5 milliondan kami bor ekan. 30 kami bor, 14 kami bor. Bu hozir uchtasi 11,5 kami bor, ha? 11,5 dan kami bor. 11,5 dan kami bor. Bunisi 13 13 kami kami bor, bunisi-chi? 14 kami bor. 14 kami bor. Hammasini bitta joyga. Kelishamiz. Aytavering ayda. Nech pul? Hisob kitob qilish kerak uni. Kelishamiz. Hisob kitob qilinmagan. Ha. Uchtasi bitta joyga nechidan berasiz? Aka Saidbek yuzdan deysiz. 11 dan beramiz. 11 dan berasiz. Молодец. Hurmatli obunachilar, uchtasini bitta joyga 11 milliondan berishadi. Bemalol aloqa chiqarasizlar. Bo'ylari necha aka? 95 plus. 95 plus. Aka bu necha pul bo'ldi? Sotiladi. Sotiladimi? Bo'ldi. 95 plus. Bo'ylari 95 plus ekan. Bularichi? Bular ham shunaqa. Bular ham shunaqa. Hozir narxi sifatida bo'lyapti, to'g'rimi ajralish, ha? Ko'chatida bo'lyapti, to'g'rimi? Gavda boshiga emas, ko'chatiga bo'lyapti. Ko'chatiga. Hurmatli obunachilar, mana qop-qora korobkalari ham tug'ilgan variant. Zo'r. Manzil qayerda aka? To'raqo'rg'on. Xo'p, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Katta Qurama qishlog'i. Katta Qurama qishlog'idan kelgan ekanmiz. Dastlabki xizmatlari bor, ha? Bor. Firmada bundan boshqa bormi yo'qmi aka? Firmada bundan boshqa bormi yo'qmi? Bor. Tagi serob. Tagi serob. Aloqaga chiqsa yetkazib berasiz. Zo'r. Dastlabki xizmat qayergacha? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab dastlabki qilib berishadi. Kimga shunaqangi yosh ko'chat buqachalar kerak bo'lsa, akamizga bemalol aloqaga chiqarasizlar, hurmatli obunachilar, yetkazib berishadi. Sog'lik, salomatlik, yeb ichariga garantiya. Garantiya Qancha? beriladi. Shabaka kasalligiga garantiya berilmaydi. Havodan keladigan Ha, kasalliklarga havodan garantiya keladigan. bermaysiz, lekin qolganlariga garantiya. Zo'r. Hurmatli obunachilar. Telefon raqam 94 94 lik 155 155 44 43. 44 43 a? 43. Zo'r. Bemalol akamizga aloqaga chiqaverasiz, hurmatli obunachilar. Kimga shunaqangi buqachalar kerak bo'lsa. Hop, keyingilar. Bular kimdan ekan? Bizdan aka. O, turishlari bir boshqacha. Assalomu alaykum aka. Alaykum assalom. Kimsiz? Sizlar yaxshi? Necha puldan ekan bular narxi? Aka, 12 dan deyapman shu uchun. Uchtasi 12 dan kam bor, ha? Uchtasi hurmatli obunachilar 12 milliondan kam bor. O, bitta sotildi. Necha pul bo'ldi aka bu? Manami? Necha pul bo'ldi? 13 million 300 bo'libdi. Ha, hurmatli obunachilar. Zo'r. 13 million 300 ga barakasi bo'libdi. Ukamiz o'zi sotish kerak hozir. Yechyapti sizlar. Keyingilarini olib turamiz bo'lsa. Bular narxi nechidan ekan aka? 14,5 ga 13,5 aka. 14,5 ga 13,5 ha? Bo'ylari necha? Bo'ylari. Bo'ylari 1 metr plus. 1 metr plus. Mana shu ikkita xolosmi firmada serobmi? Firmada serob aka. Tagi serob, ha? Tagi serob. Yaxshi. Ikkitasini bittaga nechi pulga berasiz? Omon sal kelishtirib ayting. 26 ga beramiz aka. Qayerini qilib beramiz? 8.25 ga so'ramayap ketsa nima deysiz? Sayt bugun deysiz. Ha, telefonlashsa ish bitadi aka. Tamom, manzil qayerda? Namangan To'raqo'rg'on saroyda. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan kelgan ukamiz fermada bor deyishyapti. Hozir bozorda 2 dona qolib xolos, qolganlari sotilibdi. Yemoq, ichmoq, sog'lik, salomatlik garantiya. Dastlabki xizmatlari? Bor. Qayergacha? O'zbekiston. O'zbekiston bo'ylab dastlabkisini qilib berishadi, hurmatli obunachilar. Bemalol ukamizga aloqa chiqarasiz. Telefon raqam 93lik. 93lik 234 234 42 00. 42 00. Bemalol aloqaga chiqaverasiz. Bular narxi nechidan aka? Ularimizni narxi 19 dan kam bor deyapmiz. 19 million kami bor. Ammo bu вообще bir boshqacha bu ekan. To'g'ri, sorti ham haqiqatdan boshqacha ekan. Mana, hurmatli obunachilar. Bo'ylari necha? Endi bo'yi biri 1 metr chiqib qoladi. 1 metr chiqib qoladi. Hozir bu bo'yiga emas, sifatiga bo'lyapti narxi, ha, haqiqatdan, ha, ko'chatiga qarab bo'lyapti, ha, zo'r. Bo'ylari 1 metr chiqib qoladi. 19 dan. Bunisi nechi pul? 14 kami bor deyapmiz. Buni ham 19. Bu ham 19. 19 dan kam. Ikkalasi 19 dan kam bor. Bunisi-chi? 14 kam bor. Bunisi 14 million kam bor ekan, hurmatli obunachilar. Bu bir plyus, ha? Ha, bir plyus. Hammasi bir plyus. Hammasi bir plyus variant. Fermada bormi aka bunaqalardan? Bor. Zo'r. Ko'chat variantdan kimga kerak hurmatli obunachilar, bemalol akamizga aloqa chiqarasizlar. Fermada serob ekan. Mana. Hozir narxi sifatiga bo'lyapti, unaqa bo'yiga yoki katta kichikligiga emas. Saqishlarni chaynab turibdi. Telefon raqam 94 lar. 94 lik 309 309 08 73. 0873. Bemalol ukamizga aloqaga chiqarasizlar. Manzil qayerda? To'raqo'rg'on, Katta Qurama qishlog'ida. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Katta Qurama qishlog'idan ekanlar akamiz. Mana. Ularda turishlar. 9 dan kam bor deyapmiz. Xo'p, sifatlisi kerak bo'lsa sizga aloqaga chiqib so'radi, dastlabki xizmatlarni qilib berasiz, yeb ichish, sog'lik salomatlikka garantiya berasiz, ha? Zo'r, barakasini bersin. Keyingilar. Aka, bular kimdan ekan? Xo'p, hurmatli obunachilar, keyingi partiyamiz. Ko'ring aka shuni. Aka, nechi bosh mayda? 9 ta ikkitasi sotildi, 7 tasi qoldi. Qaysi ikkitasi sotildi? Eng chekkada ikkita nechi puldan ketdi? 20 qanchaga ketdi ikkitasi? 26 million 600. 13 million 300 dan ketdi, hurmatli obunachilar. Mana shu ikkita ko'chamiz mana. 2 million bersak. Aka, bular narxi nechi puldan ekan? 13 dan kami bor. 13 milliondan kami bor. Bo'yi necha aka buni? Bo'yi bilmayman, o'lchamagan. Bo'yi o'lchanmagan. Hammasi 13 dan kam bormi? Qayergacha? 13 dan kami bor. Hammasi 13 milliondan kami bor. Mana. Orqa taraflar. Ustaga ichidan misol uchun bitta ikkita olaman odam oladigan odamimiz ichidan siz o'zingiz chiqarib bersangiz nechi puldan qilib berasiz? O'zim chiqarib bersam 12 dan. 12 dan. O'zlari tanlab olsa nechi pul qilib berasiz? O'zlari tanlab olsa 200 ming o'tib beraman. Yaqin ayt, yaqin sotamizda. Dastlabki xizmat qayergacha? Dastlabkasi vodiyning ichida. Vodiy bo'ylab. Fermada bundan boshqa bormi aka? Serob aka. Tagiga o'ta ko'p, ha? Saqishlarni chaynab turib, hurmatli obunachilar, kallalar. Telefon raqam qoldiramizmi? 94 lik. 94 lik 66 066 50 29. 50 29. Hurmatli obunachilar, akamizga bemalol chiqarasiz, kimga shunaqangi buqachalar kerak bo'lsa. Manzil qayerda aka? Saroyda To'raqo'rg'on. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan ekanlar ekan. Shunaqangi rang-barang buqalar kimga kerak bo'lsa akamizga aloqaga chiqasizlar. Mana 80 aka. Umuman haqiqatdan bitta og'ilga hammasini qamab qo'yib, qishi bilan boqib chiqadigan variant ekan, ha aka? Xo'p, yem olishmoq sog'lik Bir salomatliklarga haftasini olishaveradi. bir hafta garantiya berasiz. Yashiliga javob berilmaydi ama. Havodan keladigan kasalliklarga siz javob bermaysiz, to'g'ri. Hurmatli obunachilar, bemalol akamizga aloqaga chiqarasizlar. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa. Yektasi bedrash kelsa. Keyingisiga o'tamiz. So'ka bular narxi nechi puldan aka? 13 milliondan 15,5, 16, 17 har xil masala. Bular 13 milliondan, ha? 13 milliondan 17 milliongacha bo'ladi. Bular bo'yi necha aka? Bir plyuslar birdir, bilmayman. Bir plyus deyishyapti, lekin orqa korobkalari ham qo'ygan bir sifati boshqacha variant ekan. Bunisi ham 13 million. Buni parodasi qanaqa ekan? Gibrid. Gibrid, ha? Hali yosh bunaqa narsa. Boqsalaring, lekin o'sha gigant bo'lib ketadi kelajakda. Zo'r. Hop, keyingilar. Ikkitasi bitta joyga nechini berasiz ekan? Said Buguzdan ishlaydi. 13 milliondan kam bor. Qancha qilib berasiz? Kelishtirib beramiz yo'lda. Jupi 25 ketaveradimi? Kelishtiramiz, gaplashiladi u. Savdosi bor. Savdosi bor. Kami g'ich-g'ich. Bozorda turibdi akalar. Telefon qadam savdo qiladi. Bo'ldi. Bu nechi pul? Bu 15,5. Bunisi 15,5. Dalani moli, Qari beshoq kerak ekan. Qaro kerak ekan. Hali boshovga tushmagan variant. Bu sotildimi aka? Yo'q. Zo'r. Bunisi-chi? Bu 17 kam. Bu 17 million kami bor ekan olmadi. Zo'r. Bu ikkitasi-chi? Bu 16,5. Busi 16,5 milliondan kami bor. Mana saqishlarni chaynab turibdi. Zo'r. Usta aka, bu to'rttasini nechi pul berasiz joyga? Kelishtiramiz uni ham. Ha, narx aytingchi bitta hozir. Quyug'i suyuq oladigan munchadan bersin deringchi. 16dan bersin. 16 o, ya'ni endi o'zingizga keldingiz aka. Quyug'i suyug'iga mana shu to'rttasiga 16 milliondan. O'zingiz ichidan bitta tilla bersangiz nechi pul? Kalla beradi bo'lsa aytyapman, 17 ham deyapman, 16,5 deyapman. Bo'ldi. Zo'r. Xo'p, telefon raqam qoldiramizmi? Ayting. 93. 93lik. 118. Necha? 118. 118 36 93. 36 93. Akamizga bemalol aloqaga chiqaverasiz. Manzil qayerda? Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida Katta Qurama qishlog'idan akamiz. Dastlabki xizmatlari Kelishsak bo'ldi qilamiz. kelishilgan holatdami yoki tekinmi? Kelishilgan holatda nimaga tekin vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab 5 soatni vodiydan tashqari kelishilgan holatda dastlabkasini qilib berishadi. Yem ochmoq, sog'lik salomatliklariga garantiya bor, ha? Garantiya berishadi. Akamizga bemalol chiqadi. Fermada bormi bundan boshqa? Beramiz. Berishadi. Aka, bu sho'x ekan, nechi pul buni narxi? Yo'q, endi bor sizga. Nechi pul? 18 million. Kami bor, hurmatli obunachilar. Jingirak, jingirak junli deydimi? Shunaqasida. Bo'ylari necha? O'lchanganmi, o'lchanmaganmi? Yo'q hali o'lchanmagan. Bo'ylari o'lchanmagan. Gadalar. Nechi pul bor qilishdi? 14 qiladi. 14 ga bermadingiz? Yo'q. Telefon raqam qoldiramizmi? Telefon raqam. Yo'q, sotilib ketadi. Sotilib ketadi. Barakasini bersin. O'zimni moli. O'zingizni molingiz, ha? 12,5 ga bo'lsa bering. Yaxshi mol. Usta aka, bu jupi nechi pul ekan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechi pul? 18dan. 18 dan? 18 million. Bahosi nechi pul bo'ldi aka bularda? Bahosi nechi pul bo'ldi? 14,5. 14,5 ga 16, ha? Telefon raqam qoldiramizmi? Sotilib ketadi o'zi ikkita ekan. Yaxshi, barakasi bo'lsin. Bu buqalar kimdan ekan? Usta aka, mollar kimdan ekan? Sizdan narxlar nechi puldan ekan? Qanchadan? 20dan? Bor ekan, Nima pul? Kami bor deyapti. Ha, sal kamini aytingchi aka. Ha, o'shalar aytingda, qaysi biri 15lik, qaysi biri 18lik, qaysi biri 16lik? Mos nechi pul? Oldingizmi? Nechi pulga oldingiz? Shular bitta ko'rsataylik aka. Ha, bo'ldi. Bular hammasi baraka bo'lib hurmatli obunachilar. 15, 16, 17 bo'lib, hammasi bu zo'r. Barakasini bersa aka. Yeminni ko'rsatishmadi, ertaga sotishar ekan bularni, endi olib sotarlar ekan. Xo'p, hurmatli obunachilar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar deymiz. Videomizni qo'llab-quvvatlash uchun o'sha hali ham bir donadan tirs degizib laykni bosib qo'yamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Bozor avjida. Necha pul bo'ldi aka? 22 million 300 ikkitasi. 22 million 300 ming so'm ikkitasi. Mana hurmatli obunachilar. Zo'r, barakasini bersin.